Assalomu alaykum. Mana Sirojiddin bozorining ikkinchi filialidagi yangi kelgan mashinalarimiz bor. Mana 87-yil, yana bitta 87-yil mashinamiz bor. Mana bitta 90-yilimiz bor yana. Mana 88-yil mashinalarimiz bor bu tomonda mana. Bu tomonda mana 83-yil tomdan past краска. Bag'da yana yangi mashinalarimiz bor. Bu mashinalarimiz 187-yil. Bu tomondagi mashinamiz mana 85-yil mashinalarimiz bor. Mana mashinalarimiz yangilikda bor. Nomerlarni qoldiramiz, e'longa chiqarasizlar, Xudo xohlasa ishlaringni bitadi.